Assalomu alaykum aziz. Bunda men bu videoda videochada qolgan masalalar haqida men ma'lumot bermoqchiman. Mana go. Mana bu videoda men kichkinagina uycha qurib oldim. O'zimizga. Mana bu yerda shakar qamish bermadi, bu yerda partalcha. Keyin bitta sehrli stol, kitoblarni endi qo'yamiz. Bitta donor terlagich va mov ferma. Bunda zombilar va creeper kerak tushundilar. Shular tushadi, bitta aslahalilari o'rna qolsa, shu o'zimiz o'ldirib olamiz. Va mana yerga u kelib tushgandan keyin aslahalar shu yerga yig'iladi va skelet o'nashi narsalari. Mana shu bitta zombining terisi va zombidan tushgan temir va sabzi va oxirida kartoshka. Bitta o'rimchak ko'zi va qo'riq. Shunday ishlaydi. Bitta u aslahalarni yoqqa jamlaymiz. Mana hammasi to'lgan. Mana ikkita sandiq to'lgan. Har bitta kiyimidan mana. Bunisi aniq to'lgan, lekin mana uncha 3 tagina qolgan. Shunday qilib yana mana bu yerda bitta tovuqlar va qo'y va sigirlar bor. Cho'chqaga qamadik. Sigirni o'lish yetadi deb. Qaysi ferma yoqqan bo'lsa kommentariyada yozib qo'ying va obuna tugmasini bosib qo'ying.